Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Circle va bu Circle Trades YouTube kanali. Sizlarni ushbu kanalni ko'rib turganimdan real xursandman. Va'da qilinganidek, order flow videosini joylayapman. Order flow nima desiz? Order flow narxni A nuqtadan B nuqtaga yetkazib beruvchi bir instrument. Misol uchun ba'zi birlar narxni aniqlash uchun trend liniyadan foydalanadi, bir xilgalar nimadan SNR darajalardan, kimdirlar bo'lsa market structure dan foydalanadi va order flow ham shular kabi narxni bir yo'nalishini aniqlaydigan bir instrument. Bo'lmasa boshladik. Order flow bu buyurtmalar, ya'ni limitlar oqimi. Order flow bu bozordagi yirik ishtirokchilarning yashirilgan limitlari hisoblanib, ushbu nuqtalar bilan kesishgach, ya'ni o'zimiz til bilan aytganda test qilganda yoki retest qilganda narx o'sha nuqtaga borganda, xullas, bozorda potensial narx qaytarilishi, ya'ni razvorot bo'lishi kutiladi. Bozorda yirik ishtirokchilarning yashirin limitlari qayerda bo'ladi? Yirik ishtirokchilarning yashirin limitlari asosan buy side va sell side liquidnesslarda. Bunda misol uchun PDH, PDL, PVL, PVH, ya'ni o'tgan kunning high, o'tgan haftaning high lowlari va o'tgan oyning high lowlari, shular hammasi buy side, sell sidelar kiradi. Ikkinchisi, oldingi sessiyaning high lowlari, ham kiradi, buni hisobga olish kerak. Misol uchun Frankfurtning, Aziyaning, Londonning, New Yorkning high lowlari yoki ushbu sessiyani ichidagi yasalgan fraktalni high low sell side buy sidelar ham ichiga kirib ketadi. Endi bu time frame ga bog'liq, bu avvalambor, uni keyinchalik tushuntirib boraman yana. Uchinchisi bu FVG, PPR va IFVG lar va hokazo. Shu narxni qaytaradigan, o'zimiz biladigan FVG, PPRlar, IFVGlar. Order flow asosan narxni aniq bir targetlarga yetkazish uchun eng qulay instrumentlardan biri. Yuqorida aytib o'tganimdek, kimdir trenddan foydalanadi, trend liniyalardan, kimdir daraja, kimdir market structure. O'sha aytganimni bitta ham yozib ketganman. Keyingi qadamimiz bunda narxni ikki xil ko'raman men. Narx liba order flow bilan yuradi, mana bu kabi, liba bunaqangi highlarni urmasdan, hech narsani, ya'ni tepalarni yechmasdan narx ketadi. Bu men uchun opasniy va men bunaqangi yurayotgan bozorda umuman foydalanmayman. Nimaga? Chunki любой moment bu kompressiya kabi, trend liniya, как bali ICT aytgandek, fantom liquidness bo'lishi mumkin. Ya'ni o'zimiz aytganda trend liniya liquidness yasab qo'yishi mumkin va любой moment bizda bitta yechib yuborishi mumkin, biror highni yoki lowni urish uchun. Ikkinchi misolda bizda order flow aytib kelayotganimdek, mana misol uchun bizda targetimiz bor va bu targetga yetkazish uchun narxni order flow ko'rinishida boradigan bo'lsa, bunda qanaqa? Bizda konkretni bir targetimiz bordi va narx yuribdi va o'zidan highlarni yechgan holatda, ya'ni ortiqcha problema, ya'ni masala, savol tug'dirmasdan konkretni bitta yechyapti, sweep qilyapti-da va ko'rishingiz mumkin pastga narxni itarib boryapti. Va lowni diqqat bilan e'tibor berishingiz kerak, tanasi bilan yopib mustahkamlashmoqda mana shu lowni urgandan keyin. Va yana xuddi shu ssenariy yana ketadi va narx yana biror bir highni sweep qiladi va tagida yana tagida bir mustahkamlashadi tanasi bilan. Va bunda e'tibor berishimiz kerak. Misol uchun bunda hammasi sweep qilgandan keyin himoyalab ketadi. Keyingi videolarimda entry modelni ko'rsatib ketaman, qanday entry qilish. Va bunda faqatgina sweepdan keyin emas va FVG dan keyin ham men tasdiq sifatida ko'raman. Narxni ishonchli tarzda targetga qarab ketyapti. Misol uchun bizda target bor, bunaqangi highlarni yechmasdan turib borishiga men kamdan kam ko'zim yetadi. Ehtimol bu bunaqangi qisqa qilib aytganda ishonchli emas bunaqangi ishlash. Avot mana misolimizda konkretni highlarni yechib savol qoldirmasdan ketyaptimi? Bu
juda yaxshi order flowni tasdig'i sifatida aytadi. Order flow qanday yasalayotganini qanday bilaman? Ehtimol bitta yechilganidan keyin ikkinchisida ham shunaqa ssenariy bo'lsa, bo'ldi. Bizda konkretni order flow bor degani. Endi keyingi slaydlarda misollar bilan keltiriladi. Keyingi video, mana keyingi slayd bizda ko'rishimiz mumkin. Narx birinchi o'rinda e'tibor beramiz. Narx qayerda edi, qayerdan kelyapti va qayerga boradi. Bizda ko'rishimiz mumkin, bu misolda narx uptrendida, ya'ni narx tepaga ketayotganida. Bunda narx tushib turib, sell side-ni yechdi. Mana ko'rishingiz mumkin, mana sell side-ni yechdida, sweep qildi. Va bizda o'sha narx reaksiya oldi, yana bitta lowni, yana bitta sweep qilib tepaga reaksiya oldi. Va biz ya'ni men bu holatni ko'rganimdan keyin aniqki menda mana bu buy side liquidness qiziq bo'lib qoladi. E'tibor berishingiz kerak. Bizda o'sha ikkita sweep bor. Men uni yuqorida aytganimdek ikkita sweep, ya'ni ikkita nimadan keyin menda o'sha mana hayna tepasini mustahkamlashyapti. Men o'sha ishonchim poli overingroq bo'laman, ishonchim komilroq bo'ladi, shundan o'sha dars yana tepaga yurishni davom etadi. Ko'rishingiz mumkin, narx yana ketdi tepaga va narx korreksiya olib, PDH qoldirib va FVG ga narx tushib keldi va sweep qildi, yana tepaga. Bu kattaroq time frame edi o'zi. Kichikroq time frame da ko'rsangiz bo'ladi. Mana bu yerda MSS bo'lgan, tanasi bilan nima qilganda, zakrepleniya bo'lganda va yana korreksiya olyapti. Korreksiya olib, qarang, e'tibor bering shu yerda sweep qilingan, bu himoyalangan lowni urmayapti shu yerda. Narx kelyapti-da, himoyalangan lowdan reaksiya olib, kimdirlar aytadi-ku, rejection block deydimi? O'sha rejection blockka javobni berib, yana darsi tepaga ketyapti. Va aytib o'tganimdek, bundan olingan mana misolda aytganimdek, mana buni misol FVG ham men uchun hisoblanadi. Order flow bo'lib, order flow uchun FVG ham menga tasdiq bo'lib beriladi. Ya'ni narx ketdi, korreksiya oldi, FVG ga reaksiya oldi, FVG dan reaksiya olib yana ketyapti. LTF da entry beradigan bo'lsa, mana shu nuqtalardan ham kira olaman. Entry modelga shoshmaymiz. Keyingi video xudo xolasa entry model bo'ladi. Пока что sekin-sekin tushuntirib boryapman, tushunarli bo'lyapti degan umiddaman. Tushunarli bo'lmayotgan bo'lsa, o'zi keyingi slaydlar bo'la tushunarliroq bo'ladi. Keyingi slayd bizda mana ko'rishimiz mumkin, narx tepadan tushib kelib, katta mana SSL, ya'ni sell side liquidness HTF-dagi high time frame-dagi sell side-ni oldi. Bizda narx buy side liquidness qoldirgandi. O'zi asli bu tepadan pastga tushganda o'zi yana tepaga reaksiya oladigan moment. Narx tushdi, sweep qildi, o'zini low'ini yana sweep qildi. Narx tepada MSS qilib mustahkamladi, ya'ni zakrepleniya bo'ldi mana bu yerda. Narx mustahkamlashdi. Va narx yana chiqqandan keyin mana bu low'ni yana sweep qilib, yana mustahkamlandi, yana tepaga ketyapti. Va ko'rishimiz mumkin, yana narx sweep qilib, yana tepaga qarab ketyapti. O'sha menda ikkita подтверждение bormi? Men o'sha mana bu sweepdan keyin men entry qilaman. Chunki bu железный, men uchun железный tasdiq. Men shu order flow bilan ishlaganimdan buyon bunda bitta yaxshi narsa bor, premium discount va Fibonacci'larni umuman ishlatmay qo'yganman. Chunki bu asosan liquidness bilan ishlash. Agarda siz Fibonacci'lar bilan ishlayotgan bo'lsangiz va sizga daromadli bo'layotgan bo'lsa, dars ishlang, lekin bu order flowda shunaqangi. Misol uchun ko'rishingiz mumkin, BPR bor edi, BPR ga tushmagan. Aytishingiz mumkin, bu SMT bo'lgan bo'lishi mumkin, boshqa bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin bunda order flowda unaqa premium discount degan tushuncha yo'q. Birovlar mayda-chuyda ikir-chikirgacha tushuntirib ketyapman, tarsillatib aytib ketib, ko'p savol qoldirishni xohlamayapman. Xo'p, mana ko'rishingiz mumkin, narx ketyapti, sweep ketdi. Katta ehtimol shuna bozorda men mana bu nuqtalarda kirib bo'laman. To targetni mana buy side ga belgilab. Narx ketyapti, chiqdi, yana FVG ga reaksiya oldi, FVG dan reaksiya olib, o'zi narx korreksiya oldi, mana belgilab qo'yganman. Mana bu o'zi ICT bo'yicha ICT New York vaqti bilan ishlaydiganlar biladi. Mana o'zi ertangi kun 00:00 dan keyin narx yana tushmoqda. Qaranglar.
narx tushib kechagi kundagi bir fraktalni yechdi. Imminent shart emas, bir yirik bir sell side'ni yechish. Narx tushyapti, yana bir likvidnost yechyapti, narx reaksiya oldi. Mana bu yerda belgilab qo'yish esimdan chiqib qolibdi. Bu yerda highni ustida zakreplение bo'ldi. Birinchisi narx tushdi, yana ketdi. Narx rangeover bo'lyapti deb sweep qildi va yana narx mana bu highni tepasida zakreplение bo'ldi, ya'ni mustahkamlashdi va bu yerda gap hosil qilgan, ya'ni FVG gap imbalans hammasi bitta narsa. Narx nima qilyapti, tushyapti-da, yana mana shu gapdan reaksiya olib sweep qilib, mana shu nuqtalarda agar men bozorda ko'rib turgan bo'lsam, bozorda mana shu live bo'lgan bo'lsam, ehtimol kirganman mana shu nuqtalarga, chunki bunaqa momentlar o'tkazib yormayman. Narx tushyapti va qaranglarda lowni sweep qilmayapti, lowni urmasdan himoyalab ketyapti. Himoyalangandan keyin va yana o'z qanday trendi deymizmi, trendi yo yo'nalishi bo'yicha yana davom etmoqda order flow. Keyingi slaydimiz, keyingi misolimiz bu adashmasam tilla edi. Va e'tibor bering. Bunda ham narx kuchli impuls bilan tepaga yuravergan va bunda adashmasam pastda FVG'lar yana nimadirlar bor edi. Lekin narx chiqdi, kuchli impulsda davom etmoqda. Tepada buy side qoldirdi. Narx yana korreksiya olib tushib kelyapti. E'tibor bersangiz, o'sha yerda o'zida ham mana order flow bilan tushyapti. Mana lowni olgani. Bir sweep, zakreplение, yana tushyapti. Mana uni yana sweep qilyapti, yana tushdi. Zakreplение. E'tibor bering, mana highni bunda belgilamagan ekanman. Juda ko'p informatsiya kutmaslik uchun. Mana u highni, himoyalangan highni urmayapti mana London ham va yana tushib, yana sweep va yana tushib ketyapti. Endi bizda trend bo'ylab aylanib narx o'zini mana shu o'qida yana aylanyapti. Sweep qilib turib, ko'pchilik bunda ICT bo'yicha ishlaydiganlar bu yerda MMXM ni ko'rishi mumkin. SMR deydigan bo'lsak, darsi. Lekin men MMXM bo'yicha ishlamayman. Bizda order flowda flowning birinchi qismi boshlandi mana yerda. Birinchi qismini o'zida siz aniqlanmaysiz, order flow ketyaptimi yoki yo'qmi. Ketdi уже, narx chiqdi, Aziya ko'tarib beryapti, yana korreksiya. Asian lowni sweep qilgandan keyin kichikroq time frame'da bizda mana yerlarda MSS nimadirlar bor, zakreplение bo'lyapti va bizda уже ikkinchisi sweepdan keyin ikkinchi mana himoyalab ketgandan keyin men уже bilaman, bu yerda уже order flow bo'lyapti. Agarda bir model bo'ladigan bo'lsa, LTF'da mana shu nuqtalarda men kiraveraman ikkinchisidan ham. Va narx nima bo'lyapti? Narx yana korreksiya olib turib, yana tepaga ketyapti. Уже mana bu highlarning ustida zakreplение beryapti. Ya'ni bizda mustahkamlanyapti va bizda FVG qoldirilib ketgandan keyin narx nima qilyapti? Yana tushib turib, FVG dan reaksiya olib, yana sweep, yana himoyalab ketyapti o'zini low'ini va chiqib mana bu nuqtadan yana adashmasam bunga enter qilganmanmi? Скорее всего, lifetime entry qilolamish kerak. Mana shu nuqtada yana reaksiya olyapti va buy side ga qarab hujumni urib kelyapti. Bu misollar ham nimadirni tushuntirishga urindim. Ehtimol nimadirni tushunishni boshlayapsizlar. Keyingi misol. Vot prям order flow'ni prям tog'asi desak bo'ladi. Bizda bu tilla uptrendda yurgan paytlarimiz mana yaqinda bo'ldi. 11-iyundami bo'lganda, 11-iyunda ekan. Bizda bitta buy side bor edi. Va buni live'da kirganim adashmasam Discordda, streamda va narx tushyapti, sweep. Va bitta narsani aytib ketmoqchiman, ko'pchilik savol tug'ilishi mumkin. Sweep qilganda, ya'ni tanasi bilan yetish kerakmi yoki svechasi bilanmi? Yo'q, farqi yo'q. Svechasi bilanmi, tanasi bilanmi, umuman farqi yo'q. Muhimi, narx tushdida yetib turib mana low'ni. Mana bu highni anaqangi qilish kerak, ya'ni zakreplение bo'lish kerak. Ya'ni mustahkamlashish kerak narx mana shuni tepasida. Narx yana korreksiya olyapti, mana low'ni himoyalab turib, yana korreksiya olib turib bitta chiqyapti-da va narx tushib yana sweep beryapti. Sizda savol tug'ilishi mumkin. Mana bu nuqtada nimaga mana bu nuqta уже
sweep bo'lib nimaga kirmas bu yerdanda kirgan bo'lishi mumkin, lekin kun tugab qolgan. ICT deb gap bor, time and price degan narsa bor, vaqt va narx juda muhim. Men o'sha chiqib ketib bo'lgan bo'lardim ehtimol bu nuqtalarda. O'sha ertangi kuni bizga yangi informatsiya beradi. Mana ko'rsangiz bo'ladi, uni ko'k rang bilan belgilangan, ya'ni siniy, ko'kni bilmaydigan odamlar uchun bu siniy rang. Bu Aziya ochilyapti-da, mana lowni uryapti. Kechagi kundagi lowni urib turib, yana dars tepaga ketyapti. Mana shu narsalarga e'tibor beringlar. Order flowni ishlatyapsizlarmi? Kill zonalarda ishlatish kerak bu narsani. Bitta muhim narsani aytib ketmoqchiman. Kill zonaga oid ismga gap ochilganda Frankfurtda ishlamayman, Aziyada ishlamayman. Sizlarga maslahat bermayman. Aziya va Frankfurtda ishlashdi. London va New Yorkda welcome my friend, bosing. Ko'rishimiz mumkin, Aziya yechyapti va dars yana mustahkamlanyapti. Yana bitta narsani aytib ketmoqchiman, juda ham anaqangi muhim narsa. Ko'pchilik bizda O'zbekistonda Aziyani haylovlarini mensimaydi. Ya'ni Aziyani nima sifatida, ya'ni sessiya sifatida ko'rmaydi. Akalar, sessiya bu Aziya ham ancha seriozniy sessiya. Misol uchun Aziyaga Tokio, Sydney, ya'ni Singapur shu kabi yirik nimalar kiradi. Ya'ni fondlar, boshqalar, banklar bor. Ya'ni bir ma'lum bir likvidnostni urdimi Aziya, u yangi Frankfurt yo London yo New York bo'lsa, именно вот buni Aziyani bir tepkilayman deb hadib log yoki hayga ishlarmaylar. Har kuni ham Aziyani haylovini yecholmaydi. Shuni esda tutinglar, bitta backtest qilganlaringda keyin o'zi amin bo'lasizlar. Va juda ko'pchilik shu narxasini stop olar ekan. Ma'lumot o'rnida burilib aytib ketdim buni ham. Va order flow yana davom etamiz. Bizda himoyalangan low bor, e'tibor beringlar, bu lowni urmayapti. Narx tushdida yana tepaga ketdi, zakrepleniya bor, yana tushyapti. Narx tushdi, yana sweep qildi, himoyaladi va yana narx ketyapti. Va e'tibor bering, yana sweep qildi. Bizga bu kunlari prям nerealniy darajada imkoniyatlar bergan entry uchun. Va yana narx reaksiya olyapti-da. Narx tushib turib, mana shu joy juda alamli nuqta bo'lgan. 1 soatli FVG ida entry qilolmaganman, bermay ketgan. Xullas, shu bermagandan keyin narx ketdi, tepaga ketgandan keyin men ko'rdim, zakrepleniya bor bizda. Mana bu FVG dan reaksiya olyapti. FVG ham aytib o'tganimdek himoyalangan hisoblanadi. Menda kuchli narx o'sayotgan paytda narx tushdi-da, MSS, ya'ni tanas bilan zakrepleniya lowlarni yechdi. Mana shu nuqtada men o'sha live'da entry qilganman ushbu nuqtaga. Targetni qaysi nuqtaga? Albatta buy side'ga qo'yganman. Va o'sha ertangi kuni, adashmasam ertangi kuni mana kuni ham entry qilganman live'da. Keyingi rasm, mana keyingi rasm mana uni davom bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. 1 soatlik time frame FVG ga tushyapti. Narx sweep qildi. Birat golf bitta urdi, uchirib yubordi narxni. Tushyapti-da. E'tibor bering. New Yorkga yaqin sweep bo'ldi. Men o'yladimki, mana nuqtalarda FVG bo'lardi. FVG ga korreksiya bo'ladi deb o'yladim. Lekin men aytib o'tganimdek, nimaga PDRA'larga, ya'ni premium discountlarga qarab o'tirmayman. Menga order flow muhim. Narx tepada zakrepleniya bo'ldi, sweep bo'ldi, narx ushbu nuqtada mana MSS tanasi bilan mustahkamlashdi. Mustahkamlashgandan keyin market bilan kirdim to PDH gacha. PDH mana bu kunni haya edi. Shunaqa. Agarda charchab ketgan bo'lsalaring, videoni уже qancha 19 minutdan oshiqroq zapis o'tdi. Pauzaga qo'yib, dam olsalaring ham bo'ladi. Mana bitta achchiqqina choyda ichib olaman, chunki charchaydi odam. Gapiraverib ham charchaydi odam. Keyingi slaydga o'tamiz. Keyingi slaydda bu juda ham qiziq.
jicha miyani joyiga qo'yib olasizlar, chunki ikki tomonlama order flow bor bu yerda. Ya'ni narx umumiy tushuvchi order flowda biz ichki kichikroq time frameda buy ham ishlaganmiz, kattaroq time frameda, ya'ni umumiy tushuvchi trendda sell ham ishlaganmiz. Bizda narx ketyapti, sweep qildi, himoyaladi hayni, narx tushib turib, biz bilamizki, bizni hayimiz mana urilmaydi katta ehtimol bilan. Chunki sweep qilingan, himoyalangan hay. Narx nima qilyapti? Tushdi, sweep qildi, narx ko'tarildi. Mana buni hayda, mana bu nuqtasida zakrepleniya berdi, ya'ni narx himoyalandi. Narx tushgandan keyin yana o'zini o'zi yechdida, e'tibor bering, mana lowni urmadi. Bunda o'sha yangi kun ochildi, Osiyo tugadi, Frankfurt mana Aziya o'zini o'zi yechib turib, e'tibor bering, ba'zi payt Aziya o'zini o'zi yechib turib ham ketaveradi. Ushbu kunlari Aziyani high lowlari yechilmaydi. Bundan oldingi slaydda aytib o'tganimdek, Aziya har kuni ham yechilmaydi dedim-u, shunaqa holat. Aziya o'zini o'zi yechyapti-da, narx ketdi va mana bu hayni tepasida mustahkamlashdi, FEG qoldirdi. FEGdan reaksiya oldi tepaga, mustahkamlashdi va mana bu nuqta, mana bu low ham mana uchun o'zi mustahkam hisoblanadi va mana bu arrali holatda yana sweep, yana mustahkamlandi va umumiy PDH ni yechdi. E'tibor bering, PDH ni yechganimdek, to haligi ikkinchi slaydda aytganimdek, PDH ham yirik ishtirokchilarning limit joylaydigan nuqtasi bo'ladi. E'tibor bering, mana bu nuqtani yechmayapti. Mana bu nuqtani o'zini, PDH ni o'zini yechgandan keyin narx o'zi pastga ketdi, mana lowni urib mustahkamlashdi va yana order flow davom etmoqda. Bunda o'zi Frankfurt Aziyani hayni yechdi, London pastga tushirib FEG yasab berdi. Londonmi degan, xullas sessiyani indikatorini o'chirib screen qilgan ekanman. Xullas e'tibor bering, hay himoyalandi, zakrepleniya berdi, FEG dan reaksiya. E'tibor bering, FEG ni hayni yechmadi. Tushdi narx, yana zakrepleniya pastda, sweepdan keyin va aynan mana shu nuqtada men sell side'ga entry qilganman. Va bizda order flow davom etmoqda. Bunda bitta narsani e'tiborga olishingiz mumkin. Kattaroq order flowning ichida kichikroq order flowlar bo'lishi mumkin. Xuddi bunaqangi holatda, umumiy pastga tushuvchi, lekin tushuvchining ichida tepaga yuradigan order flowlar ham bo'ladi. Shunaqa. Keyingi slaydimiz. Keyingi slaydni boshlashdan oldin konkretni bitta dam pauzani bosib dam olishni maslahat beraman, chunki o'zi bu boshqacharoq narsa. Bu order flowni yangi boshlanayotganlarga bir murakkabroq tuyulishi mumkin. Nimaga? Chunki umumiy targetda bizda umumiy targetga birma-bir qadam ishlab borishimiz ham mumkin. Biz misol uchun Euro USD, GBP USD lar odatda kuniga 50-60 pips yuradigan bo'lsa, kamdan kam holatlarda bir NFP yo nimadir bitta 140, 120 pips yurib, umumiy hamma targetlarimizni yechib yuboradi. Oddiy kunlarda, misol uchun bizda umumiy mana targetning o'rniga haftalik FEG deylik, uni yo'lida bizda PDL, sell side'lar bo'ladi. Shuni nazarda tutyapman. Metni yozib ketganman. Targetlarga birma-bir ishlab borish muhimligi. Bu teoretik keyingi rasm miyani uyushtiradigan bo'ladi. O'shandan bitta trenirovka qildirmoqchi bo'lib chizganman buni. Ya'ni narx bir buy side FEG dan reaksiya oldi katta time frame'da va sweep qilib shunaqa tushib boradi. Order flow yasab. Endi bu teoretik edi, pauzani bosib ko'rib olsangiz bo'ladi. Keyingisi o'zi texnik, ya'ni praktik. Mana o'sha. E'tibor bering, bizda previous week low bor, umumiy target bor, ya'ni hafta uchun nima qilasiz-ku? Hafta uchun target belgilaysiz-ku, haftalik tahlilni, misol uchun o'zingiz uchun haftani tahlil qiladigan bo'lsangiz, xuddi shunaqangi narsa, ya'ni bizda umumiy target bor hafta uchun va biz birma-bir ushbu nuqtalarga qarab ishlab boramiz. Ya'ni bu misolni kunlik time frame'dan
kulli FVG dan reaksiya olgan, narx tushib boryapti, narx himoyalayapti. Bu kattaroq time frame edi. 30 minutlik ekan. Mana shu 5 minutliklarda mana shu MSS'lar bor, himoyalangan high. E'tibor bering, lowni urdi, FTA deydi, first trouble zone deydi. Mana misol uchun o'sha narsa birinchi muammoli nuqta, ya'ni birinchi narxni qaytarib yuborishi mumkin bo'lgan nuqta. Har bitta low bizni narximizni qaytarib yuborishi mumkin, chunki u ham sell side va buy side hisoblanadi. Michael 2022-yil mentorshipida aytgandek, har bitta low, har bitta high sell stop, buy stop hisoblanadi, ya'ni sell side, buy side. Shuning uchun muhim narsa, stopni entry qilayotganingizda anaqa qo'shni mahallasiga otib yubormang. Qadamma-qadam, etap-etap ishlab kelinadi. Misol uchun, highni urdi, kichikroq time frame tasdiq topasiz, modelingiz bormi, lowga qo'yasiz. Yana narx tushyapti, narx tushdi, highni urdi. Mana bu nuqtada yana nima qilsiz bo'ladi? Entry qilsiz bo'ladi. Agar Frankfurt va Londonlarda yaxshi setup topsiz, mana lowgacha, Asian lowgacha, mana misol uchun aytganimdek, mana bu siniy, ya'ni ko'k rang bu Asian lowga ishlaysiz va qarang, sweep bo'ldi, narx ko'tarildi, New Yorkda siz kirgan nuqtangiz stopingizni urib qo'ydi. Agarda targetingiz PVL da bo'lganda. Va yana ertangi kuni yana xuddi shu ssenariy qaytarilyapti. Aziyani o'zi aytib o'tganimdek, Aziya likvidnessni yechdimi, agressivni tushib ketdi. Ushbu kunda, bunaqangi kunlarda men juda ko'pchilik ko'raman, bu nuqtalarda oddiy MSS bo'lib qolsa ham ketdi, Aziyani urmoqchi bo'ladi kimdir chiqib. Aziya urib qo'yadi buni holatlarda, e'tibor beringlar. Va qadamma-qadam yana o'zini yechib, yana dalishsa narx davom etmoqda. Keyingi slaydimiz bu ham FTA, ya'ni first trouble zone ga aloqador nuqta. Ya'ni bizda umumiy asosiy target, mana yozib ketganman, asosiy targetimiz bor hafta uchun yoki 1-2 kun uchun, xullas umumiy kattaroq targetimiz. Bunda rasmni ikkiga bo'lib olganman. Mana nuqtani, nuqta deyman, mana chiziqdan chapiga qarang. Birinchi narx ko'tarilib boryapti. Xuddi mana misolimda qanday narx ko'tarilib boryapti-da va lowlar qoldirilib ketyapti va ma'lum bir buy side yechgandan keyin order flowimiz yakuniga yetadi va mana nima qilib qo'yganman, mana qanday emblema qilib qo'ygan, pastga ketdi. Har bitta lowlar, har bitta sell side'lar, har bitta bizga qarama-qarshi FVG'lar FTA hisoblanadi, ya'ni first trouble area, ya'ni narxni qaytarib olishi mumkin bo'lgan xavfli zonalar. E'tibor bering, buy side yechdi, ketdi, qarama-qarshi order flow umumiy trend bo'yicha. Highni yechdi, narx pastga kichikroq time frame zakrepleniya bo'lgan, 1 soatlik FVG bordi, 1 soatlik FVG dan reaksiya olib yana ketdi, narx PDL ni urdi. Mana bu nuqtalarda agar siz entry qilgan bo'lsangiz, targetingiz PDL da bo'lishi kerak. Narx tushdi-da, yana 1 soatlikmi, necha time frame, 4 soatlik adashmasam, FVG dan narx reaksiya oldi. Mana shu nuqtalarda ham sizda order flowingiz bor, yaxshi yasalib kelayotgan va umumiy zakrepleniya bor PDL deydi. Mana bu nuqtadan siz entry model larsim bo'ladi, o'shandan ko'rib olishingiz mumkin. Agar o'zingizni entry modelingiz bo'lsa, o'z modelingizdan kirishingiz mumkin. Keyingi targetingiz mana bu low bo'ladi. Mana bu nuqta, mana bu sell side. Mana bu bo'lmayapti, qarang, PVL bas. Shunda ham mana bu sell side. Narx sell side'ni urgandan keyin e'tibor bering, narx yana tepaga ketdi-da, mana bu nuqtalarni yechib ketyapti. Mana bu buy side'ni urgandan keyin, mana bu high'ni urgandan keyin, maytda 1 soatlik time frame'da sizga ko'rishingiz mumkin, narx zakrepleniya bergan, narx tushdi. Qarang, agar entry model beradigan bo'lsa, mana shu yerdan kirsangiz bo'ladi. FVG yoki nima turlardan. Agar bunda ham 15 minutlik time frame'larda, bu 4 soatlik time frame, 15 minutlik time frame'da ham xuddi bunaqangi order flow yasalsa, siz kirishingiz mumkin mana shu yerdan. Shunda ham qarang, targetingiz mana PVL emas, Asia range low, ya'ni Asian low. Narx tushdi-da, tasavvur qiling, entry qildingizda narx borib bezubitga urib kelyapti. Tanish holatmi? Yes my friend. Paytida men ham juda ko'p aziyat chekkanman shundan. Shunaqangi. Qarang, narx nima qilyapti? Yana mana bu highni uryapti, pastida zakrepleniya bo'lyapti.
qarang, himoyaladi. Mana u borib urmayapti buni. Chunki himoyalangan bu. Zakreplение, mana uni yechyapti, bo'ldi. Endi mana u himoyalangan. Tushdi, yana zakreplение, yana chiqyapti, mana u lowni o'zini uryapti-da, chiqib turib sweep. Mana bu nuqtalarda siz o'zi kirsangiz bo'ladi. Mana bu nuqta o'zi PDL bo'lgan. Bunda ham targetingiz mana bu bo'lishi kerak emas. Maksimum mana sell side bo'ladi yoki PDL bo'ladi. Hech kim sizga garantiya bermaydi tushib ketmasligiga. Va narx tushib umumiy targetimizga boryapti. Sizda umumiy targetingiz bo'ladigan bo'lsa, bu umumiy targetga ishlaysiz degani emas. Sizda umumiy yo'nalishingiz bor degani pastga. Va ushbu yo'nalishda siz birma-bir ishlab kelaverasiz. Shunaqa keyingi slaydga o'tamiz. Keyingi slaydimiz xuddi shu narsani sessiyaligi. Ya'ni sessiyalar bilan ko'rib chiqishingiz mumkin. Mana bu rasmda sessiyasiz bo'lgan, bunda sessiyalik. Shunaqa stopga qo'yib nimalarni ko'rib chiqishingiz mumkin. Sessiyalar qanaqa xarakterga ega bo'lyapti. Bunga to'xtamayman, keyingisini ko'rib chiqamiz yana. Xo'p, keyingi slayd, ya'ni keyingi teoretический nuqta bizda keyingi teoretический narsa bizda order flowning, ya'ni mana bu tepada ko'rsatib chiqqan narsalarning invalidatsiyasi. Invalidatsiya ya'ni to'xtashi, ya'ni tugashi va buzilishi. Shuna ma'noda tushunsangiz bo'ladi. Order flowni, qarochi, buzilishi, tugashi. Xo'p, limitlar oqimi buzilganini oxirgi himoyalangan, sweep qilingan limitlar oqimi buzilganini oxirgi himoyalangan, sweep qilingan high low yechilgandan so'ng bilishingiz mumkin. Ko'zi tutilmagan holatlarda aytib ketyapman bu yerda yana. Mana uni tugatib, bunda misolcha himoyalangan mana lowlar dedim-ku, highlar, mana highlar. Mana shuni agar narx kelib turib Aziya yechishda ancha tepaga ketganda, mana uni yechib qo'yganda sizda o'sha umumiy yo'nalishingiz o'zgarib ketadi. Mana order flow tugaydi. Katta ehtimol bilan siz o'sha bitta xato ish qilmagan bo'lmaysiz agar kirsangiz stop-mekka qo'yib. Umumiy bozorda yo'nalish o'zgarib ketgan bo'ladi. Yo'nalish o'zgarib ketganligini sekin-sekin o'sha optiz oshgandan keyin tushunib borasiz. Endi ko'zi tutilmagan holatlar ham bor. Ko'zi tutilmagan holatlar bu ba'zi payt narx yakuniy targetga yetib bormasdan limitlar oqimi buzilishi mumkin. Ya'ni sizda mana targetlarga yetib bormasdan ma'lum bir nuqtalarga narx order flow buzilishi mumkin. Bunda e'tibor tuting, e'tibor bo'ling. Bunda odatda korrelyatsiyaga ega instrumentlar targetiga yetganda, ya'ni SMT hosil bo'ladi. Misol uchun siz EURUSD da siz short ishladingiz, ma'lum bir targetingiz bordi va bunda sizda GBP/USD yoki DXY umumiy targetiga yetib qo'ydi. Siz entry qildingizda, siz PDL ga biror nuqtaga qo'ygansiz sell-side'ga, korrelyatsiyaga ega instrument GBP/USD yetib qo'ydi targetga. Shunda siz noiloj bilmaysizda tortib ketadi. Masalan, EURUSD ga kirgan bo'lsangiz, EURUSD ni ham tepaga tortib ketadi. O'shanda EURUSD dan bitimlardan chiqasiz. Shundagina order flow buzilishi mumkin shu holatda ham. Misollar bilan keltirib ketaman. Misol uchun hali ko'rsatib ketgandek, order flow sekin yechdi va biror bir FUG ni biror narsadan zonadan reaksiya oldi va ketdi. Ikkinchi marta yechganda siz bildingiz, что bu order flow tasdiqlandi. Narx ketdi, yana bir lowni urdi, ketdi-da, lekin ma'lum bir targetga yetib bormasdan turib, tushib turib himoyalangan lowni urib qo'ydi. Siz bilasiz, himoyalangan low bu o'z nomi bilan himoyalangan. Agar buni uradigan bo'lsa, katta ehtimol bilan order flow invalidatsiyaga uchradi. Ya'ni order flow tugadi. Uni yana ketib turgan sweep qilsa, siz o'sha u sweepidan ishlamang. Ya'ni siz himoyalangan low sweep qildi yoki boshqa qildimi, bo'ldi, siz ideyadan keching. Shunaqa. Mana SMT misoli bu. Bizda EURUSD, siz bitimga kirgansiz.
qaysidir nuqtada mana himoyalangan lowdan qayerdan kirdingizda targetingiz bor. Narx yetib bormadi targetingizga. GBP USD bo'lsa, ushbu targetga yetib bordi. E'tibor bering, agar ertadan keyin entry modellar, boshqa narsalar, videolar qo'ydim, boshqa qildimda, siz bitim ochdingiz, order flow da zo'r ekan, bo'ldi, tam unaqa javob deyapti, boshqa qilyapti deb ishladingizda order flow invalidatsiyaga uchradi. Unda sizda bir yo ayb menda yoki sizda yoki bozorda bo'lmaydi. Tupi SMT bo'lgan bo'ladi. Shunga e'tibor bering. SMT larga. Sizda korrelyatsiyaga ega bo'lgan instrumentingiz yetib qo'ydimi nuqtasiga yoki teskari korrelyatsiyaga ega bo'lgan DXY lar yetib qo'ydimi manziliga, bo'ldi, siz ideyani yopishingiz kerak, order flowni tugatishingiz kerak o'zingiz. Hop. Invalidatsiyaga yaxshi bir misolimiz bor. Bu tilla yaqin kunlarda bo'ldi. Iyunni oyini hozir 5-iyunda iyulda zapis qilayotgan bo'lsam, shu iyulni shu 1 kun ichida bo'ldi-da shu narsa. Ya'ni tilla nima qildi? Order flow bilan qaranglar. Tushyapti narx, sweep qildi, narx zakrepleniya bo'ldi, yana ketyapti, sweep himoyalab ketdi, mana yerda hayni e'tibor bering, zakrepleniya bo'ldi va e'tibor bering, himoyalangan hayni urmayapti mana. Demak, order flow yaxshi ketyapti. Sell side'ga tushdi. Sell side'ni yechmadi. Endi bunda bitta narsa bor. Tillaga korrelyatsiya qilib ko'pchilik serebroni, ya'ni kumushni ko'radi. Men kumushga deyarli qaramayman. Maslahatim sizga nimani? SMT ni boshqacharoq ko'ring. OANDda yoki boshqacha biror bir boshqa brokerlar tekshirib ko'ring. Chunki bu forex.com grafikida OANDda oldi va futuresli nimalarda futuresda oldi sell side'ni. Olmasdan mana forex.comda olmay ketyapti-da va yana narx ketdi. Ko'pchilik mana yerdan FEG dan yana lowga kirmoqchi bo'ldi, mana urmoqchi bo'ldi sell side'da va bu noto'g'ri qaror demagan bo'lardim. Chunki agarda siz bu olinganini bilmasangiz, misol uchun siz boshqa brokerdan olinganini ko'rmasangiz, конечно kirasiz. Bu xato emas agar bundan nuqtadan kirasiz, lekin tekshirib ko'rishingiz kerak boshqa brokerlarni. Bu darajada yaqin nuqtadan kelib turib ketsa, siz albatta tekshirib qo'ying. Xato tekshirmasangiz xato bo'ladi. Narx ketdi-da, qarang, yana ketdi, sweep qildi, tepaga ketdi. Siz bu nuqtada bilmaysiz, order flows invalidatsiya bo'ldimi, bo'lmadimi? Oxirgi himoyalangan lowimiz qayerda bizda? Mana bu nuqta. Narx ketdi-da, chiqib turib, mana bu lowni urib qo'ydi, bo'ldi. Mana shu yerda yarim pipskami, 10dan 1 pipskami urdimi, bo'ldi. Sizda invalidatsiya tugadi. Mana sharttovoy, ya'ni pastga tushuvchi order flows kuchini yo'qotdi. Va buni buzgandan keyin narx ko'tarilyapti-da, ko'tarilib turib sweep qilib yana narx davom etyapti. O'zi sizda yangi order flow, o'suvchi order flow yuzaga keldi. Shunaqa gaplar. Order flowni ko'rib chiqdik, boshqa qildik. Yana nima bordi bizda? Maslahatlar. Xo'p, maslahatlar. 3 ta maslahat yozgan ekanman. Birinchisi, backtest, narx harakati, ya'ni price action. Entry ni emas, backtest qilib ko'ring. Hozir ko'rgan narsalaringizni farqi yo'q. Podpiska bilan narx qirqibmi, boshqa qilibmi, umumiy narxni prosta ko'ring, orqaga qaytarib turib ko'ringda, o'shandan e'tibor berib, narx qanaqa harakat qilyapti, boshqa qilyapti, o'shandan ko'rib chiqing. Entry ni maslahat bermayman backtest entry ko'rishni. Chunki sizda backtest qilayotganingizda, скорее всего, SMT lar, boshqalar yangiliklarni bilmaysiz. Bir xilgilar bor, menda ham bo'lgan bu narsa. Backtest paytida entry qilib stopni olsa, odam siqilishni boshlaydi. Dunyo ko'zi tor ko'rinishni boshlaydi. Yo'q, o'shuning uchun aytib ketdim, entryni backtest qilmang. Chista narx harakatini, price actionni backtest qiling. Bunda sessiyalar qanaqa ishlayapti, FEG larga qanaqa javob beryapti, sweep qanaqa bo'lyapti, qaysi holatlarda sweeplar urilyapti, qaysi holatlarda himoyalanyapti, shularni backtest qilishni maslahat beraman. Ikkinchi maslahatim bu anaqa nima bo'ladi, marketingga o'xshab qolishi mumkin. Qisman marketing ham bo'lishi mumkin. Lekin buni maslahat beraman. Telegram, Instagram kanalimda
qanday ishlashini kuzatish. Ya'ni Instagramimni, Telegramimni ko'ringlar. Men har doim bir ideya bo'ladigan bo'lsa, order flow yasalyapti deb aytaman, boshqa qilaman va aytib o'tib ketaman. Shunaqangi xohlasangiz podpiska bo'lib kuzating, xohlasangiz podpiska bo'lmasdan kuzating. Bu o'z ishingiz, muhimi ko'rib ko'zni pishirib olish. Uchinchi maslahat, bu juda muhim narsa bunisi ham. Uchinchi maslahat, agarda daromadli savdo tizimingiz bo'lsa, shu videoda ko'rganlaringizni unuting. Ya'ni aka, uka, opa, singil, og'ayni, sizda o'zingizda bir farqi yo'q, qanaqangi strategiyangiz bo'ladi, qanaqa tizimingiz bo'ladi. Trend buzilgandan keyin retestiga kirasizmi, boshqa qilasizmi, umuman farqi yo'q. Sizga shu daromad olib kelyaptimi, pul olib kelyaptimi, siz hech kimni nitoshda mana umuman hech kimni kuzatmang. Nimaga? Chunki ko'p ma'lumot miyada ko'p majlis bo'lishiga olib keladi. Ya'ni miyada ko'p kasha bo'ladi. Nimadir yangi narsani o'rganaman deysiz, boshqa qilasiz, boshida o'xshab beradi, nima qilar. Lekin o'zingizni ishlayotgan narsangizga xiyonat qilmang. Ya'ni konkretni ishlab beryaptimi, go my friend, bosing degansiz. Shunaqa 3 ta maslahatni berdik. Xudo xolasa videomiz ham yakuniga yetib qoldi. Klassitskiy teoriya degan narsani o'chirib tashlash esdan chiqib qolibdi. Uzr. E'tiboringiz uchun rahmat. Mana bu nuqtada Instagramimni yozib ketganman, Circle Traders _ Telegram kanalim, http ni bosmasdan turib, yozmasdan turib, prosta sabachka ham shart emas, oddiy Circle Traders deb yozsalaring chiqadi kanalim. Shunaqa, e'tiborlaring uchun rahmat, ajratgan vaqtlaring uchun. Video o'sha 42 minutga qarab ketyapti, lekin ko'p gapirgan bo'lishim mumkin, boshqa qilgan bo'lishim mumkin, lekin xuddiki tasavvur qiling, bir ro'paringizda turib, doskada nimadir tushuntirgandek tushuntirdimda. Jon berib harakat qildim yaxshiroq tushuntirishga. Buni to'g'ri tushunasizlar, video uzoq ketganini maksimal ikir-chikir mayda chuydasigacha tushuntirib o'tib ketdim. Agarda bir yana yangiroq birorta bir qonuniyatlar ko'radigan bo'lsam, unga ham biror kanalda yoki biror joyda aytib o'taman. No, пока что order flow shu narsadan iborat. Meni bilishim bo'yicha, meni bilimlarim bo'yicha u tilla zanjir tashlab yuboryapti, to'g'ri tushunasizlar. 2,5 deb yozyapman o'zi ham. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Foydali bo'lgan bo'lsa xursandman.